Bugun bir noxush ertalabdan xabar keldi. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti talabalari tomonidan TrollUz adminlariga qaratib, ya'ni adminlari bitta o'zim, turli xil safsata gaplar tarqatildi va TrollUz Telegram kanalini spamga kiritib, uni bloklash taklifi bilan turli xil guruhlarga turli xil xabarlar tarqatilgan ekan. Ochiq xat yozganimdan keyin bu talabalar menga telefon qilib turli xil gaplashish yo'llarini izlashdi. Men aytdim, yo'q, rektoratda gaplashamiz. Sudga berishga haqli edim. Agar o'qigan bo'lsangiz, meni hech qayerda o'qimagan, oliy ma'lumotsiz va qamoq jazosini o'tagan deb yozishdi. Bilmadim qayerdan olgan bu gaplarni. Men oliy ma'lumotli Buxoro davlat universitetini tugatganman. Keyin Italiyada o'qiganman, bu haqida yozdim ochiq xatimda. Xullas, mana rektor bilan uchrashuvimiz bo'lib o'tdi. U yerda ham videoga oldim. Endi ovozi juda ham tiniq bo'lmasligi mumkin, lekin shu suhbatimiz o'ylaymanki qiziq o'tdi, chunki turli xil savollarimga javob olganday bo'ldim va buni ko'rishingiz mumkin. Shunaqa gaplashdim, o'talam eshitdim. Mayli, endi bolalardan bir-bir bilan yoshlar axborot qanaqa hujumni qilib ko'rishni boshlab ko'rishgan dedim. Lekin bu yerdan manfaatdor bo'lganidan ko'rdimman. Manfaatdor hech kim emas. Uxlagandim, ertalab 9:00 da ko'rdim. Qara, o'shanga qarshi shunaqa bo'lyapti, Telegram kanalinga ataka qilishayotgan ekan, shunaqa ekan. Mayli, ataka mayli. Xo'p, yozgan gaplarni ko'rdingiz-ku, jinoyatchi, nima deb. Eshitdimman uni ham, boya gaplashdim. Birinchidan odamni biron bir shaxsiyatiga tegin gap bo'lsa, dalil isbotda bo'lishi kerak. Конечно. Uni kim o'g'irlagan bo'lsa, meni to'g'riga domla deydi. Mana siz shu to'qigansiz, shu bitirgansiz, bizam siz o'xshab Xitoylik bo'lib, mana bu xotimizni ishlamoqchimizni, himoya qilmoqchimiz. Himoya qilishni menga qo'yib yurguchi edi. Bir hafta oldingi gap uchun ular xafa bo'lgan ekanmi o'zi? Mana bu universitet yotoqxonasida kompyuter ishlatish mumkin emasligiga qiziqib chiqqandim menda. Keyin men so'radim talabalardan, shunaqami, bir ikkitasi, ha, shunaqa chora ko'rilarka, chora ko'rildi deganda ham bo'ldi-da. Shuni yozgandim, keyin men bu hodisani yozgandim. Umid, birinchisiga masala qaytaylik. Birinchi, mana siz ham o'zingiz balki gravitni hisoblayotgansiz, biz ham ichki tartib qoidalarini tanishimiz kerak edi-da. O'sha ichki qoida nima masalaydi? Kompyuterdan foydalanish mumkin emas degan narsani har kim tushunishi mumkin. Xonada nechta bora turadi? 3 kishi deydik, bitta etajga so'raydi. Men oddiy 9 qavatdan so'raydi, 28 kishi turadi. Xo'p. Hozir yotoqxona yetishmaganligiga bittadan qo'ydik, 32 deylik. 32 ta odamda deyarli har birisi yo'qdiganda 2 ta telefoni bor. Ha. To'g'ri? Xo'p. Plus kompyuter. Kechqurun hammasi tashabbus 9 qavatni so'raydi. To'kka tiqsa zaratga nima bo'ladi birinchidan? Yo'q, endi bular dars qilish dasturlari. Mana dars qilish kelsa biri ko'ring, har bitta yotoqxonamizni kompyuter xonasi qilib berganman internetda bilan. Mana turishsiz ham shunday yoqsangiz, tekinga Wi-Fi qildirib qo'yganmiz. Nechta talaba yashaydi nimada yotoqxonada? 1.5 mingta, 4 yotoqxona. Kompyuter nechta unaqa yaratilgan? Har bitta xona anaqa yotoqxonada bor. Yo'q, ammo internet bo'langan. Yotoqxonada har bitta emas. Yo'q, 1.5 mingta emas. Endi foydalanish kelmagan. Men aytmoqchi bo'lganim, hozir masalan talabalar bilan tanish, bir tanish talabalar ham bor. Nima dastur ichida endi? Men o'zim ham qiziqqanman. U dasturchi degani birovni kompyuterda emas, o'zini kompyuterda yotib olib ishlash kerakda endi. Nimagaligini ham endi to'g'ri ichki tartib. Ichki tartib elektr energiyasi. Yo'q, bu elektr energiyasi hech bu topamiz. Ichki tartib birinchidan bu tarbiyaviy muhitga ega bo'lgan joylari bor. Men sizga kerak bo'lsa, rasmini ko'rsataman. Kechqurun 12 birda kelsangiz, nimalar bilan shug'ullanayotganimni. Qanaq filmni ko'rayotgandi? Yo'q, endi u men telefonda ham ko'raveradi u telefonni. Kechirasiz-da. Yo'q, masalan hozir tarbiya qilib ketadi. Tarbiya degani u nimani? Yo'q. Hozir endi yo'llarimiz avariya bo'lmasin deb yo'llarimizni bekor qilmaymiz-ku. 11 dan keyin borib uxlash kerak. Nimaga siz ertalab kelsangiz, keling-da. O'qisak ochaqiraman. 8:30 da dars boshlanadi. Kechki yanani shuna sartiribga qiling. Diyadi asosiysi yotoqxona turadiganlar. Bu yotoqxonam kechqurun oralig'i 50 metr, mana bu
50 metr, nargisi 300 metr. Yotaq, eng mini kichkina deydi, yotoqxona deydi. Qulab qoldim, u yer boqana xalqim. Qanchalik sharof demaysiz, buni shunchadan aka. Shu menga tabiiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan narsani javob beraman. Men tushuntiribman. Endi men shu holatda, masalan, to'g'ri ichki tartib nizom bo'lishi mumkin, lekin men programmist o'zini noutbukda ishlab bilmasa, endi siz ham tushuntiribsiz-ku shuni. Bu degani bor, nimani, ha mayli qanaqadir saytlarga kirgan kirish uchun taqiqlab qo'yamiz degan, telefondan kiradi o'sha saytiga. Uni ham bilasiz siz. Uni boshqa yo'llari bor-ku, endi menga bundan oldin ham ko'p bitta o'rtog'im o'z ashlini ham bo'lgan ekan shu uchun. Kompyuter ishlatgan uchun nima bo'lgan uchun ish qilib faqat yotoqxona chetlashishi mumkin, lekin u shu chetlashishi ish qilib nimadirlar bo'lgan ekan, keyin ancha oldin edi bu. Men aytdim, "Ha, bu narsa davom etdi. Hozir yaxshilangandir" desam, yo hozir ham men talabalar yozib, hozir tartib qoidalarimizga kiritilgan, uni o'zgartirmaymiz. Toki bolalar o'zi ma'naviy oziqa olib, o'zini xulqi bilan ko'rsatib, mana qilib bermasligi, faqat bunga ruxsat berilmaydi. Sizga bizda bo'lsa, yo, bitta savolda mana nimani tanishsangiz kerak, Mark Zuckerbergni. Yotoqxonasida yaratganda Facebook'ni. Yotoqxonasida yotib olib, kodini yozib yaratgan. Endi agar shu mumkin bo'lmasa, agar kutubxonada ishlayman desa, kutubxonada odamlar yuradi endi masalan. Keyin dars payti mumkin emas. Dars payti dars qilish kerak. Zan yotoqxonaga men bir haftadan keyin chaqirtiraman, ko'rasiz-ku. Qovatagina javob. Bemalol shaxs kompyuterda o'tirib, o'zini xohlagan shaxsini ishlab yursin. Mani kompyuterim turibsin bu. Nima 11 gacha mumkin, 11 dan keyin mumkin. Kechasi ichki tartib qoidasi uxlash kerak. Yo, men tushuntiribman. To'g'rimi? To'g'ri. Shaharda narsani mana shaharda nega endi? Mana deb. Mana narsani mana deb. Hozir kelmaydi desang, undan battar qiladi-da, o'zidan. Bu gapingizga ham qo'shilaman, chunki yosh bolaga o'xshagan narsa-da. Ana rasmlargacha bordim. Mana shunda kirib, nima rasmni kino ko'rib o'tirganlargacha, nima qilib o'tirganlargacha bor. Shuni uni yuvani bittasi o'qib bilimini otirsa bo'lmaydimi? Ilini saqlasin. Ya, achasi saqlasin. O'zidan faqat o'qimagansiz, faqat masalan faqat universitet programmasida agar o'qigan bo'lsangiz, shu paytgacha rektor ham bo'lmagan bo'lishingiz mumkin edi. Dunyo ko'rgansiz, boshqa dasturlar, mana Erasmusni ko'p ham ko'pchilik bilmaydi ham da Erasmus. Xullas, kompyuter hali beri mumkin bo'lmaydi. Nimada yotoqxonada qolmaslik. Ichki tartib qoidalariga hali o'zgartirish kirish anaqa yo'q. Lekin kompyuter xonada bemalol o'tirib foydalanish mumkin. Men chaqiring, cho'zib ketdi mana ish xonadan. Ha, kirsin, menga kelasiz. Xullas, shunday deydi. Boyaslar bilan gaplashdimiz. Ha, bu universitetda o'qiyotgan universitetlarni shanni himoya qilaman deb, asl odam bilan chig'iga tegin gap qilib qo'ygansizlar, bu birinchidan boy gaplashishdan. Har bitta gapirayotganni asos bilan gapirish kerak. Asosda berish kerak. Sen mutaxassisan deganda mutaxassisligini isbot qilib berish kerak. Ey, bu sizlarga emas. Xudo shukr, biz bormiz universitet. Kerak bo'lsa o'zimiz komanda bor. Kuchimiz yetadi har qanday o'zimiz himoya qilishga. Bundan ko'rasizda yaxshi gaplashib proyekt o'ylab topildi. Loyiha. Ta'lim tizimini rivojlantirish yoki axborot texnologiyalari qanaqadir metod topildi. Bularni ham PhDmi yoki bakalavr? Magistratura. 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 Bularni ham bilimini sekin olaylik. O'zingiz ishga birgandan ko'ra birovni el bilgin deydi. Sizlar takmanni boshqa bo'lsa maslahatchi mana bolalarga o'zingizlarga yo'l qo'ydim. Qan qo'l berishib, uzringizni so'rab bir beringlar. Yana boshqalar ham bor dedingiz? Men ziyoratlarga xuddi men mana deb aytganmiz. Yo, bir nechta talaba nomidan chiqqan ekanda bu tashabbus. Keladigan kuchi tanish kerak, shuni kelishilganda kecha. Kelishilgan. O'sha yo'qman, to'g'ri gaplashdim. Hech qanaqa. Shundaymi? Yo, bo'ldi, bunaqa narsa. Bolalarga yetdi, sevinarman bizlar. O'zingiz kelishmasin, ishlaysiz. Yozgansiz, shu maqsadga qo'ygan. Tarqalgan vaqt qachon edi? Kechasi tarqaldi. Kechasi. Ertalab keyin o'zlariga keldilar. Yo'q, biz unda qanaqa maqsad sarat-sarat o'tib ketmasin deyapmiz. Birga hamkor ishlashga kelishdi deb aytasizlar. Aytaman, qani olaylik, bersin bularga taklifini ko'raylik. Qani ta'lim jarayoniga nima taklif berish olaylik. Shuning uchun siz vaqtingizni qildim, gaplashdim. Bolalarga to'lan demaydi. Yoshlik aqlli bo'lib o'zini anaqasini himoya qilishga o'rgangandi, lekin yotoqxona himoya qilganda ham birovga shariga tegadigan gapirish kerak emas. Eng katta. Mayli, omad. Tegadi.
Bugün özde bolları geçtikçe, taşıyordu. İboy yapacağız. Hamkor bulup işliyemiz dedi. Xullas hammasi yaxshilik bilan tugadi. Hech qanaqa sud bo'lmaydi. Ular o'z pushaymonliklarini aytdilar, uzr so'radilar. Shu xabarlarga aloqador barcha talabalar o'ylaymanki, o'z qilmishlaridan pushaymon va kerakli xulosalarni o'zlariga qildirishdi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bilmadim, yoqadigan video emas u. Like bosing, izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Sizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman, chunki juda ham ko'p qo'llab-quvvatlash xabarlari keldi. Turli xil kanallar, turli xil yangilik saytlari o'z yangiliklarida meni vaziyatimni yoritib berishdi. Buning uchun rahmat. Balkim agar shu harakatlar bo'lmaganida Trollus kanali bloklanarmidi? Endi Twitter talabalari shunaqa deb o'ylashgan ekan. Mayli. Nima bo'lganda ham hammaga rahmat, ishlaringizga omad va xayr deb qoladi bizning jamoamiz. Mana Davron, yana bir bor. У тебя это, да, один раз? Да. Давран дизайнер, Махлия Хуан. Я сегодня в поддержку трогаюсь. Да, да. Хумор Уз. Ссылка, канал где ссылка, она в описании, да. Ва шох. Лейла, мам верда Лейла деген, янги бугун ишке кеген бринч куна. Хайрон когендер, бу bo'layotgan voqealardan birinchi ish kunida ish ketib qoldi, ertagacha ishlaydi. Va oralaringizda yaxshi copywriter bo'lsa, copywriter degani o'zbek tilida yoki rus tilida matn yozadigan odam, agar oralaringizda bo'lsa, mana joyimiz bor, mana ham o'zbek, ham rus tilida xatosiz, chiroyli, ma'noli, qiziqarli yozadigan odamni agar oralaringizda bo'lsa, shu mana bu yerda email chiqadi, shu emailga o'z rezyumelaringizni jo'nating. Yana bir bor ishlaringizga omad. Подписаться, комментарий, Telegram, Instagram, всё такое, всё, пока. Пока-пока. Махрио. Всё.